ne kaçta yapıyor bizim de ki bunu? 4000 gelişen. 4000 dolardan kim bu? Gelişen. Merak'a buldun merak'a. Selamun aleyküm. Etinci yıl kaçta yapıyor musun? Malumat vereyim mi? Ne kılıç yaptı? Kaçta kıldı yani bir çıkan herke? 3000 dolar. 3000 dolar gibi yerim yaptılar. Dostlar, savda ulaştık. Bu nasıl aramız körüyle? Nahtke 5 atrafı da veremem diye yaptılar. Nasiye yoğun mahçı boyun adamlar gibi. Kim 2 yarım bin pülü var diye nasiye kelisi. Dostlar, centrenin orzanıdan binemem diyenler gibi. Bana bir de top değil. 145 bin yürüyen. Kimi 14 yıl işler çıkarır yani. 4 bin pülü var diye nasiye gibi. Ben haber olam. Dostlar, en türlü bir tiz veresiler. Tiz veren. Abunatçılar, ben ki. Yürü oramen. İpke sorugen dostlarımız, abunatçılarımız. Körüyle, ikinci payısta diye. Kimi 11 yıl işler çıkarır diye yani. İpke. Korat. 7230 veriyoruz. Soğuda kaldı mı ki bu kim? 50-50. 50-50. 3000 pülü var ya. Bu nesil de bünün başına kemin söyleyordu bana. 5300 dolar pülü var ya. 2019 yılı silip çıkarılırken Kobold. Allah'a şükür ile. 6500'den kemin bu centre. Hakem sıra saydılar işte o numaraları bile. Yenirenli bularken. 10 koşsa miyim bu lan mı da ki? 10 koşsa miyim bu lan? Assalamu aleyküm, Berta Berta'ya abunatıyla Cuma yavruyla kutluyum bariyle bu sende parlamen Cuma günü bana en canı kekemiz da polisi daim dedi, kan katarda biz sile sorun yaptan açtılardı kürsat barış hareket kılamız basitli cintre kubuz köpçeli dostlarımız hoşçakalın variantçe sorun yerler bu ilgelerine ve halı kudret siyomkeler bugün kür barasıyla makul bulsa like dayamayınız kanalca abone olmasından köreykenle abone bulmasın keyingi faydalı videolarımızı utkazib bormaysizlar dostlar va xolasa video qiziq bo'ladi foydali bo'ladi degan umiddaman barchaga rahmat hamma yaxshi kayfiyat videoni boshlaydi dostlar bo'l uchun aloqa kechki soat 7:00 akasingiz yozdim yetkazib beramiz telefoningizga qarab turasiz sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik haqiqiy toza gener kashlaymiz protein aminokislota soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor mezolar apparatlari biotin zink vitaminlari yosh yiqili ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urug'lik jihatdan okay shamollash bo'lganligi asal pastlarimiz farzandli bo'lolmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor okay hamda erkak va ayol maza qilib dam olishim aytgan bo'lsa mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor ancha narsa yangiliklar kiritilibdi bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib mahsulotlarni zakaz qilishinglar mumkin do'stlar jentrani yana bitta puli arzoni desa ham bo'ladi lasetidan qilingani desa ham bo'ladi 2010-yilda ishlab chiqarilgan lekin mashina chiroyli chiqqan tashqi ko'rinishlari interyerlari bilan sizlarni tanishtirib o'taman balon holati ideal aka buni yurgani qancha edi 219 000 dehqonlar egalaridan bu narsalar ko'rasizlar mashinani chexollar taqilgan uni chiroyli qilib salonni ko'rsatib olay oldi birinchi pozitsiya avtomashinamiz oyoqda edi ko'ringlar ham orzonidan sarshibkalar ko'rib turganingizdek qilingan bitta magnitofoni savatsizkoy o'ziniki 3ta chambarakli rul atalolarni bir ko'ramiz salon holati yaxshi undan oshiqcha urinib boshqa bo'lmagan xudo xohlasa yaxshi metroklari bor aka motor hadovida chiqimlari yo'qmini yaxshi motorlar yorasi o'tmaydimi kaput lekin qandaydir yengil hop Ama sistema bu, kondisioner bu, gazlar zapravkasi oldida. Akkumulyator holatlari yaxshi, motorda akam yaxshi dedilar. Hadoyda ham chiqimlari yo'q. Bu o'zlaring qildilarmi yoki shu holatda olinadimi aka? Sir bo'lmasa. O'zlaringda bo'lgana bu narsa, o'zlari qilishgan, jentra qilib. Dokumentlar qanday bo'ladi? Daverni soldi, sotdi, bitaveradimi? Muammosi yo'q dokumentdan. 100 talik gaz. Damkirat balon, kulich, zapas balon degandek, orqa pollarini ko'rib turganimizdek. İdeal holatda. 3 detaldan tashqari klassga bormi aka? Aka? 3 detaldan tashqari klassga bormi mashina? Bor. Strashniy udari yo'q. Ko'rsatib ko'rib olishaveradi aka. Xo'p, narxini qancha aytyapsiz? Yopishtirib aka. 6700 dan kamini qilib beramiz. Bermaganlar mahallada mashina turishi bu kim narx qildimi aka? Bo'layapti. Bo'layapti. 6 atrofida puli bor, telefon qilsam, jentra minaman degan aka. Devam. Balatrog'i. Yarim pul naqd bo'lsa nasiya kelishmaymiz. Tushunarli do'stlar, bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Dokument ma'lumotlarni yetkizdik. Telefon nomer 94lik. 94lik. 100-05-63. 100-05-63 ga bog'lanib ko'rasizlar. Aka buni 6.5 pastga ketadi. Qiziqqan har doriga. Xudo xolasa. Telefon qilasizlar, obunachilar, bog'lanib savdolashib ko'ringlar. 6500 dan kam bo'l jentri. Lasetidan qilingan albatta.
Obunachilarimiz navbatdagi avtomashina ko'ringlar, Gentra bo'ladi. 14 mi 15 mi aka bu? 14 ga 15 a, 3-chi pozitsiya avtomat karobka. 14 ga 15 a ko'rib o'tamiz. Balon zavod balon, qattiqqina ko'rib ko'rsatib o'tdim. Yurgani qancha edi aka? 176 ming yuribdi. Salon lyuks bo'ladi. Nakitkasi bor, derevenni ata, samodelni ko'rib turganimizdek barlar bu. Chexol zavodskoy o'ziniki, GVC original audio sistema avtomat karobka, abagref yo'qmi? Yo, abagref yo'q ekan, barri bor. To'tta chambarakli rol, mejigar pul degandek. Ashkala, yaxshi, doholisi, go'zal. Shumkasi bor. Motor hadoy yaxshimi aka? Yo'qra sot qilmaydi. Aybi yo'q. O'zingiz mingan mashina ham tirikchilikmi aka bu? O'zingiz mashinangiz, gazlar 3-chi paketdan ekan. ABS sistemi bor, konditsioner. Bu Gentra'ning full V varianti, Yevroga chiqqanlaridan pul hisobunachilar. Bu yaxshi bo'ladi, Yevroga chiqqani. O'sha avtosalon zavod xodimlari ham aytib o'tishgan buni matbuot anjumanlarida Yevroga yaxshi chiqaramiz deb. Orqa holatlari yaxshi, pollar go'zal. Zapas balonni ko'rdik. Hop aka, motor hadoyda yo'q edi. Kraska pitno qanaqa? Krilo'da petno var, keşide petno var, içi götmeye. İçi götmeye, körsat körvalı şuraydı. Trekçiliği bas, o yüzmin gen maşiniz. Narkını kança eti yap bizden de, kebini? 4000 gelişemiz. 4000 dolardan kem bu, gelişemiz. Kança, ne mesele var indi bunu? 4 yılge, kredi tabi. 4 yılge, ne çıpıl? 2 milyon 795 binden, 4 yıl. 2 milyon 795 binden, 4 yıl, yani 48 ay. Ha, koyanı gemene 4000 dolar verseleyin dostlar. Gentra mini keti orasida oyma-oy to'lab olishgandan keyin dokumentatsiyada muammo bo'lmaydi aka. Oldi sotdi, hamma narsa qilinaveradi. Davernis beriladi. Davernis berilaveradi. Bog'lanib ko'ringlar bu narsalarimiz. Telefon nomer 93 93 060 88 84. 93 060 88 84 bermaganingiz bo'ldimi aka? Ne qilishyapti? Qancha qildi endi chiqqan aka? 3000 qilishdi. 3000 dollarga beryaptilar do'stlar. Savdolashib bog'lanib ko'rasizlar mashinaning holati, lekin ideal holatda. Bozoringizni bersak aka, salomat. Do'stlar, Gentra'ni arzonidan minaman deganlarga mana bitta topdik. 145 ming yurgan, 2014-yilda ishlab chiqarilgani. Xudo xolasa arzon aytmasalar akamizga aytdiramiz. 1 yevro mexanikasidan aka. Salonlar lyuks bo'lyapti, chexol. Ko'rib bo'linglar bor. Konditsionerlar ham isvoz ishlaydi deyapti. Audio sistemalari bor. To'icha mejigar pultlar bor, barlari bor, tablolar terilgan. Mashina saloni doholasa gap bo'lishi mumkin emas, chiroyli holatda, o'yilgan, siniq, katta chiziq, boshqa ko'rmayapti. 45 dollardan balon qo'yilgan. 45 dollardan balon qo'yilgan bu narsalar bu. Hazil akam narsa emas, 180 dollar bo'ladi-ya. Yaxshi yumshoq balon aka. Yumshoq balon. Motor holatlari qanday? 1.5 million motori bu. Yangi 145 ming yuribdi endi yangi mashina. ABS bor, konditsioner. Gaz 3-chi paketli ekan. Dog'lasa yaxshi. Durish-turishlari tekiz aka. Dokumentlar daverni soldi sotdi. Generatorlari ham bo'ladi, avtomobilni ham bo'ladi. Muammosi yo'q. Kraska pitno. Kraska shopper deyishdi, yarimida bor. Shopper deyishdi, yarimida bor. Demak, moldindan pastda demanlar, bunoqasiga yarimida. Ha, mana bunoqasi pastda. Ol tomonida bor, shopper deyishdi. Qanot yaxshi. Toza. Qanot toza, o'ptiralari bor orqasida mana. Rastop bor, ravon avtomashinamiz. Gazi temir, abratkalari bilan damkirat balon kilich. Mana ko'ringlar do'stlar, abratniklar ham qo'yilgan. Xo'p. Puli. Puli 8.5 not. 8.5 not beramiz demaydi. Yo'lida aytdi, lekin sotaylik. Biz obunachilar ham boshqa. Ana bu boshqa gap bo'ldi. 8 mingga beraman deyaptilar, lekin nasiya variant o'ynayapsizmi aka? 78 naqqa bermadik. 78 naqqa berilmadi. Qo'shgan telefon qilaveradi aka, xudo xolasa yo'lida qilib beramiz. 3-4 ming puli borga nasiyaga bank qilib beraveradi. O'zlaring turib bitkizib berasizlar. Obunachilar bankka yuraveraman deganlar bo'lsa, 3-4 ming puli borga 2014-yil 145 ming yurgan Gentra'miz bor. Telefon nomer 93 93 254 37 77. 254 37 77 ga bog'lanib ko'rasizlar buningizni. Mashina holati ideal holatda ekan. Sodingiz bersa, salomat bo'ling. Baraka bo'libdimi akalar bu? Baraka bo'ldimi aka? Assalomu alaykum. Nechinchi yil qanchaga keldi? Bir ma'lumot beraylik endi. 11
7200 2006 ko'ringlarchi, avtomashinani xohlasa ma'qul bo'ladi. Arzon bozor degan kanalimizdan bu aka. O'tib obuna o'p beshdi, tavsiya qilib olaman. Alon holatlari yaxshi, quyma deysizda, avtomashina xohlasa Lacetti edi, arzonidan kutganlarga topdim deb o'ylayman. Nima deysiz aka? Xohlasa? Bitta top bering. Xo'p bo'ladi-da mana aka, mashina sizga berib yuboramiz javobimiz. Barlari bor, shikalar yaxshi, har doim ham shetdan topib qo'ydim obunachilar. Hazil elbette, nasip Allah biladi, her dor katta, kim katta. Poliçi kol körüyle kılınge. Aka, trikçiliğden mi diye konçiliği mi? Üçgölerimiz nikir kılıçtı. Trikçiliği, motor hadi öyle yaşı mı? Motorda o rasfotları, azra rasfotu var o şey. 16 kilabinli, bro 6. Hop tıra biladi bu, ABS var, kendisine köpüde çıkma yanı da biladi. Bunlar kendisine yok, standart. Akümülatör haletleri, ideal yangi halette, bars. Gördük. Stalin o renk kiresiye kendi ya ki. Toz zeng da halesi. Sonu yok. Orkalarını bir kürsatı otanız. Üstelik temir gaz apas balon bor. Anca yine yenge. Orka haletleri. Yaxşı. Suyularını bir soruyemiz. Değil mi ki bunu? Ha, sıra yine mi? Bu. 2016 yılı 90 litrelik balon. Daha halese bana 2016 basa 15 yılge bir adı eke 31 geçe cevap eke 2031 yıl geçe balon sırayı bak. Hop eke bunu motor hada oylarını motorda yara sotu var diye yarım nedir rasmı ha bu minse böyle etti indi motoru açılmıyor motoru açılmıyor hala körülmüyor narkını kaç ayeti yapız eke 6 yarım demeyeli yolu da etiyeli eke kelişeyli 6700 kamı var. Bobladingiz. 6.5 kam bor deb turib biz bermaganimiz bo'ldimi aka savdoda? Baho qilishdimi? Qancha qildi bir chiqqani sir bo'lmasa aka. Sir. Sir. Oltini pastda ketadimi bu? Atrofida. Oldingi pastda. Tepasida 50% puli bu odamga, nasiyaga, oymoy zuv olishga. Boshqa mashinaga barterga. Ha, netta mana kraska tegizib beydi yana buni. Boshqa joyda kraskasi yo'q. Endi kraskasi tozaligini hisobiga bu narx 2006 ga baladga o'xshayapti, lekin toza minaman deganlar bo'lsa telefon qilishaveradi. Kelishamiz. Telefon nomer 93 97 33. Bozoringizni bersan aka, salomat bo'ling do'stlar, bog'lanib ko'ringlar. 6.5 dan kam bordim, 6 tevasida beraman deyapti. Lacetti'dan navbatdagisi do'stlar, 2008 yil ekan, qorasiga qiziqqanlar bor, mana 2008 bu holatda puli. Ancha yengil bo'ladi endi. Ko'rib o'tamiz, balonlari yangi. Balon qo'yilgan avtomashinaga, Litediska. Aka yurgani qancha yurib qo'ydi buni? 300 ming yurdi. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi aka? O'zingiz mingan mashinangiz-a? Avshikalar qilingan, ko'shindek salon. Ozmos urinib qo'ya endi. Yangilab olish kerak bo'ladi. Ostidan kiyib borsa ham ziyon qilmaydi. Hadi sistemani silishga qilishgan ekan. Barri bor mashinani. Nu dehqon mingan holatda. Buni maqtab ham olamiz, yomonlab ham olmaymiz. Lekin bu mashina purishni qo'llayapsizsa, yiltiraydi do'stlar, yiltiraydi. Ko'zda oladigan qorsa buni. Motor holati. 8 motor. Ha, bir optra bo'ladi adashmasam bu. Yaxshi, ABS kondisioner bor, akkumulyator yangi qo'yilibdi. Aka, buni motori 1.6. 1.6 motorda avtomashina. Orqali optra deb turganimizdek bilek qilib qo'yishibdi buni. Dokumentatsiya qanday bo'ladi? Doverni soldi, sotdi. Muammo yo'q aka. E, gaz yetib qo'yilibdi buni. Gazi yo'q. Orqa holatlari yaxshi, chiroyli. Hop, narxi aka. Puli. 5.5 deyapti. Kraskasi qanaqa edi? Yo'q, bu. Ko'rsatib ko'rib olish o'radi aka. Motor hada o'yda yog' rasxodlari yo'q. Bermaganingiz bo'ldimi, savdo qilishdimi aka? Yo'q. Hali savdo qilishmadi. 5 tepasida gaplashamizmi qiziqqan har doriga? Yo'q.
5 atrofi aka. 5000 atrofida kelishsa bo'ladi. Bu narsalar qiziq ko'rasizlar. 2,5 3000 puli borga nasiyaga bo'ladi aka. Telefon nomeringiz? 91. 547. 547 22 85. Obunachilarimiz ko'ringlar, naqdga 5 atrofida beraman deyaptilar. Nasiyaga olmoqchi bo'lgan odamlarga kim 2,5 ming puli borga nasiyaga kelishsa bo'laveradi. Xudo xolasa yomon variant bas. Aka, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Xo'p. Qiziq ko'ringlar do'stlar bu narsani. Epika so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimiz, ko'ringlar, 2-chi pozitsiyadagi 2011-yil ishlab chiqarilgan epika. Qorasidan ko'ringlar-chi. Ha, avtomashina benzinda, gaz pas qo'yilmagan. Yurgani qancha yurdi? Joylat balonlar bu. 125. 125 ming yurdi yurgani ham unda ko'p bas. Salonni bir ko'raylik-chi. Salon ko'shinli, lyuks, abagrev bor. Avtomashinamizda rullar tushadi, chiqadi. Ko'shin ozroq urinib qopti lekin, bari bor, klimat kontrol mavjud. Abshivkalar yaxshi, bir akamiz astodil so'rayapti ular epikani. Qolgan obunachilarimiz ham ko'ringlar, mashina holati xudo xolasa yaxshi, registratorlari bor. Shunga bumga qilinmadi, luki bor. Ko'pchilik so'raydi, luki bor yo'qligini aytib o'ting. Mexanik korobka. Yaxshi, 2 avion motor bo'ladi bu mexanikski. Bo'ldi, olaver aka. Biz yurgan joyda ham syomka qilib yuboramiz. Hop, yaxshi, orqalari bilan bir tanish o'taylik. Qumdagi yo'l berish kerak bo'lib qoldi. Shu topdi. 60 partiya mashinani motorini ham eshitib oladigan bo'ldilar endi. Motorlar xudo xolasi yaxshi. Orqasini ochib yuborasiz, tog'a. Yopyapsizmi joyiga? Joyiga yopib berganda. Ana. Orqa bagajni ochib yuboramiz, amaki. Orqasi gazi bo'lmagan deyishdi, akalar. Bo'ldi, ochildi. Xo'p, gaz haqiqatdan bo'lmagan, orqalarni ko'ringlar. Chiroyli, epika uchun juda ham go'zal holatda. Bu tomonda teskagini tushitdim. Damkiratlar bu yoqda bo'lardi, bir ko'rsatib o'tsam sizlarga, damkirat. Komplektatsiya to'liq joyida. Bu tirikchilikmi, dehqonchilikmi? O'zingizning mingan mashinangiz. Kraska pitno rixtovkali. Mana shu yerda bor. Mana shu kraskasi bor. Bu nima? Figura pastida. Haridagi qo'y bor. Kraskasi bor. Qo'yan joylari toza. Motor hada o'yla yaxshimi? Motor yo'g'ora sotqimaydi qilingan. Narxini kelishtirib qancha aytyapti biz buni so'ragan bo. Andijonda arzon deb ham aytishdi. 8000dan 200-300 tushib beramiz. 8000 dollar olib beramiz. 4-5 ming puli borga nasiyaga ketadi. Beraveramiz. Obunachilar 2011-yil 120 qancha dedi? 125. 125 ming yurgan, 4-5 ming puli bo'lgan ham chiqaveradi do'stlar. 8 ming nozroq kami bor. Aloqaga chiqasizlar. Telefon nomer? 93. 93? 441. Aha. 0177. 441 0177 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar obunachilarimiz. Mashina holati udar holatda lekin o'zimga ham juda ham yoqtirdi mashina. Kobel obunachilar GSV rangligidan ko'ringlar-chi, saka diskalar qo'yib, old ablisovkalar go'zal. Toshkent nomer avtomashinamiz. Aka, yurgani qancha yurdi? 13 ta. Baloni kelib qopdi. Qancha? 317. Tushib tursa salonlari bilan bir ko'rsatib beramiz aka. 217 ming yurgan ekan. Nima endi aka? Borini aytamizda. Faqat tozalash kerak xolos buni. Siniq emas, boshqa emas do'stlar, mana barlari bor. Haqiqatan bitta himchiska kerak bo'ladi, magnetofon. Xo'p, mana gazlari uchinchi pakaningni oldini ochamiz, orqasini. Orqasini ochdik. Motor hada o'yla yaxshimi aka? Zo'r. Zo'r, tirikchilikdanmi, dehqonchilik o'z mingan mashinami aka bu? O'zingiz mining yurgan mashinangiz, 1,5 avion motori bor. ABS konditsioner, konditsioner deb yechib olishgan ekanda bundan. Tak tugi bilan yechib olingan ekan. Delko'r akkumulyator, motor hada o'yda yaxshi dedik. Dokumentatsiya qanday bo'ladi aka? O'tkizib olish. Faqat afarlaniya. Tushunarli, faqat oldi sotish shartnoma bilan sotiladi. Orqadan ko'ringlar mashinani, stofara, zagadiska bilan ko'bilcha ham go'zallik berib qo'yishgan. Gazi temir, xudo xolasa mana ko'rdilaring o'zlaringni. Orqa pollarini ko'rsatsam, germetkalari bilan birga yaxshi. Zapas baloni yetib olgani yetadi uni.
zayol ya yürüyebilen bu meseleyim. Mesela teşelip oyan cahiden, koyu var yan cahiden, yeti valaydı. Avala koyu var mısın? Kiraske pitnoları kanaka ki? Aldı kirili oğlan sapaç öyle, bu her yok mu? Aldı kirili 10 tamon çap tamon. 10 tamon kirili o da, sapaç öyleler de bana ki? Bittesi de. Bittesi de bana, üyem 10 tamon da. Eşi de koyan cahiden, tınla. Eşi de tınla, narka yok. Hop, narkanı kançaydı yapsa ki bunu? 7300 değil ya. 7300 vereniz. Soğuda kaldı mı ki bu kim? Endik 50. Endik 50. 3 yarım bin, 3 bin pülü var ya. Nasıl ya ki? Yok. 300 verişi bu. Ha, fakat aferinleyin ya. Uşun çünkü kendime bu miydi? Nasıl yapası yası bu miydi? Dostlar, narkanı kilişemiz. 6 yarım pülü var. Telefon kısım. Bu ne pülü bile ki? Ne bana bir ağabeyim. Çıtı var ağabeyim. Olursun ha. Çünerli. Abunatçılar, kızık köresine. Ahtemeşine. İdeal halette. Telefon numar? 99. 437 47 giymesek. 432 47 giymesek. Ha 32 47 giymesek. Bol ora. 432 47 giymesek. Bol ora. Dostlar, işte hürmetten eşitleyin. İşte esneyinde kaldı. Oğlanı savdalaş görürsün. Lakin soğudu izlersin. Salamet böleyin. Dostlarımız 19. yıl işler çıkarılırken Kobold görüyleci. Eftemeşini kaymak rayında. Hop yürgen kançaydı. 178 bin yürgen. Bunu dostlar bana. Ahırda malumatlar netizeme. Azraq. Alın gen pülü barak he. Daha kalese Bata sil buladı malumotları. İkinci pozisyon azı hafta masinamız Çikolle takıl gen azraq Çiske kere iş bu hafta masinamız gen. Magnetofon diyendik. Mekanizki karotke kondisyonerleri bor. Hop bana 19. yılgi Kotta kalit. Hop görüp otamız. Çünkü bümkesi yok. Aka motor hada o'yladi, chiqmayon buni. Zo'r endi holasi. Oladi, minadi. Mana gazlar zapravka soldida, akkumulyator holatlari ozroq qurim bosib qopti lekin. ABS sistema, konditsionerlar ishlaydimi aka? Konditsionerlar ishlaydi 19-yil. Chiqana aytsam, qaymoq rang juda ham kam chiqqan 19-da ayniqsa, o'zi ko'p mashina emas-u, 19-da kam chiqqan. Yana ham. Orqalarini ochamiz, gazni temir ko'rdik. Bismillah. Of koyduk. Zapas balon, arka polları, yaxshi, germetikaları ko'ring yakkanmizsa. Xudo xolasa yomon holatda bas. Avtomashina. Aka buni motor hada o'ylarini yaxshi dedik. Kraska pitnolari qanaqa aka? Foizi hisoblasak 60% chiqadimi aka? 50-60% bor. Atxalta yo'q, motor hada o'yla, zo'r xudo xolasa. Narx aka. Endi misol uchun oldin bita butun naqdga narxini aytsak 25 million bank qolgan. Aha. Bundan tashqari 5300 deyapsiz, nima beramiz? 5300 deyapsiz, kaminaqa beraveramiz. Qolganini o'zlari uzib olishaveradi, aka. Xolasa bankini olib beramiz. Xolasa yop berasizlar, ichida kelishilini uradi. Dokumentlar, davrni soldi sotdi, bitaveradi. Hamma narsasi bor, muammosi yo'q. Obunachilarimiz hisob kitob qilib telefon qilaverasizlar akamizga. Nomerni aytvorsiz. 90lik 763. Aha. 45-40 763, 45-40 obunachilar, buni ham mashina kamini so'raydi mana 5300 dollar puli borga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Kobold. Obunachilar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 2 ni zo'ri bo'ladi, yoringlar. GSV rangda 15 mida keyin yurgani 2015-yil. Akam sraz aytdilar, işte o nomerlari bilan generalli bo'lar ekan. 10 qo'ysa 1000 bo'ladimi aka? 10 qo'ysa 1000 bo'ladi. Yo nomerlari bor mashinamizni. Balon holatlari ferigon yaxshi holatda, yangi, soqollari turibdi. Salonlari bilan bir aka shuni yoqib tursiz, bitta ko'rsatib berdimi? Iltimos. Tixol zavodski oy, bo'linglar qilingan, bar Lacetti'dan qo'yishibdi. Avtomashinaga video registratori bor. Tushmadim. Tarpedalariga pasha qo'ng'izi siygan. Onani ketdi. Andoncha qilib boplanlar yonat. Juda ham chiroyli holatda mashina. Ko'rsatdim, registratorlari bor. Yurgani qancha edi aka? 86 000 yurdi. 1.6 motori bor, kondior bor. Akkumulyator holatlari yaxshi, yangi. Gazlar 3-chi pakalini o'ziga moslab qo'yilgan 1.6. Hozir shu kunda trassada hech kimga bermaydi aka tezligini. Juda tez mashina. Minganlar o'zi bilishadi, maqtovgas, boshqa biz. Ben ostane 86 000 kilometre fakat Toshkent'e var ki geldi. Hop yaxshi, orqalari kechat.
Zapas yana tushmagan. Hop, tiyazi temir. Holatlari chiroyli do'stlar, mana ko'rib turganingizdek. Orqalariga spoilerlar qo'yib, ancha go'zallik berib qo'yishgan. Aka Petno klassika Rixtovka. Top toza mashina aka. Hop, narxini qancha aytyapsiz? Buni yopishtirib. 7000 dan ozgina o'tib beramiz. 7000 dan yo'lini qilib beramiz. Nasiyasi varianti, barteri kelishamiz. O'ynaveramiz aka. Dokumentni boshidan aytib o'tdim, obunachilar generalni oldi sotdi, muammo yo'q, xudo xolasi. Yarmidan oshiq puli bo'lsa o'ynaveramiz. Yarmidan oshiq puli bo'lsa 60% puli bor, ya kelishaveramiz. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Telefon nomerimiz 93 443 77 72. 443 77 72 ga bog'lanib ko'rasizlar. O'zimiz obunachilar yo'lida qilib berasizlar aka. Xudo xolasi. Sog' bo'ling aka, sog'dasi versin.